Qirolichalarim, intim gelni eng королева, qirolichasi mana shu. Kimdir ikkita olsa, uchinchisini bepul qilganmiz. 95 ming so'mdan, qirolichalar, вообще четкий narsa. Olgan odam qayta-qayta rahmat aytyapti va buni sprey батерлari bor, skrablari bor. Men sizlarga mana bu spreysini ham tavsiya qilaman. Hidlari просто так приятный hid. Rosa zo'r, qizlar, qaranglar, ichida qanaqa. 200 milligramm, bu чистый Dubay, срок i 29-yilgacha. Так, bular ham xuddi shunaqa, mana ko'rishinglar mumkin, qani. 29-yil aprel oyigacha bemalol olib qo'yib, keyinchalik ishlatsanglar ham bo'ladi. Так. Hozir bitta qizimizni olyaptilar. Sevda opa, man rosa olganman. Zo'r, haqiqatda zo'r. Aksiya qilayotgan ekansiz, olaman va ikkita mana bu spreydan ham qo'shib yuboring dedilar. Батер, matter, skrab, krablari ham bor, lekin mana bu spreylari вообще zo'r. Sprey qayerga, интимный zonaga, qo'ltiqqa, ishtonga, ro'molga, qayerga sepib qo'ysanglar, четко o'zidan zo'r hidi keladi. Tualetga eng sassiq joyga ham ikkita dona pis pis qilsanglar bo'ldi. Kechgacha mana shuni hidi turadi. Ayniqsa hid yoqtirmaydiganlar uchun rosa yaxshi, yengil hid, типа pudranimi, qanaqadir zo'r hid keladi. Pudra emas, pudradan sal yoqimliroq hid keladi, lekin haqiqatda шикарный, vitaminga boy. Olishinglar mumkin, zakaz berishinglar mumkin. Sanoqligina qoldi. Mana shundan keyin yana ikkita korobkamiz bor, bo'ldi. Shu tovar tugagandan keyin intim gellarimiz ham aksiyasi tugaydi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol 331 22 27 raqamiga murojaat qilishinglar mumkin.